Assalomu alaykum, hurmatli Uyg'ur TV ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Amerika Uyg'ur mahbuslarini majburiy ishlatgan Xitoy shirkatining mollarini tutib qoldi. Xitoyning Angliyada turishliq bosh elchisi Uyg'ur rayonida lagerlarning mavjudligini inkor qildi. Almutoda mutafakkir ulug' olim Yusuf Sajibning 1000 yilligi tabriklandi. Turkiya tilida so'zlashadigan davlatlar hamkorlik bayram kuni. Tövəndə diqqətinizlər xəbərlərimizin təfsili məzmunlarında bolsun. Amerika Birləşmə Agentliğinin xəbərdə 1 oktyabr günü Amerika hökuməti 5 dövlətdən import qılınğan məcburi əmgək silinğuçular işləb çıxarğan deyə qarağan məhsulotlarını tutub qalğanlığını elan qıldı. Bunun içində Şərqi Türkistanga joylashgan Xitoy şirkatining mahsulotları var. Amerika Tamojna va Chegara qo'g'dash idorasi amaldorining bildirishicha, Xitoy, Braziliya, Kongo, Malayziya va Zimbabve qatorliq 5 davlatdan import qilingan kiyim-kechak, oltin va olmos qatorliq mahsulotlarni tutib qolgan. Amerika Tamojna va Chegara qo'g'dash idorasi amaldori Brinda Simitning bildirishicha, bu mahsulotlarni texmo ilgirlab tekshirish uchun portda tutib qilishga buyruq tushirganligini. Amerika bilan Xitoy hamkorlasha oladigan bir nuqta bo'lsa, faqat majburiy amgak silishga yo'q deyish ekan. Mahsulotları tutub qilingan şirketler orasida Xitoy hukumatining Sharq Turkistonning Xotan shahriga joylashgan Xotan Tayda kiyim-kechak shirkati bor bo'lib, Birlashma Agentligi bultur Amerikaning bir tantarbiya kiyimlari shirkati Xotan Tayda kiyim-kechak shirkatidan mahsulot import qilganligini xabar qilgan edi. Bu Xitoy shirkati ilgari atalmış qayta tarbiyalash markaziga qamalgan kishilarni ishga olganligini e'tirof qilgan. Xitoy hukumatining kishilarni har xil bahona bo'htonlar orqali kishilik huquqi tajovuz qilishi, qattiq tahdid bilan majburiy amgak silishi Sharq Turkistonda emas, balki Xitoy o'lkalarida keng qo'llangan. Falun Gongchi Sunyi o'zining e'tiqodida chong turish sababidan amgak bilan o'zgartish turmasiga solinib, qattiq haqorat, xo'rliq, tan jazosiga uchrab, yana majburiy Rojdestvo bayramining bezash buyumlarini ishlab chiqarishga silinganligi hamda bir parcha qutuldirish yordam so'rash xati yezib bitgan mahsulotlarning ichiga yushirib qo'ygan bo'lib, amerikalik bir ayolga uchrab xalq olamga oshkorlagan. Shundaqli xalqaroning diqqatini qo'zg'agan. Xitoyning Angliyada turishliq bosh elchisi oldingi kuni Angliyadagi olam xabarlari televiziyasining ziyoratini qabul qilganda Sharqi Turkistonda lagerlarning mavjudligini inkor qildi. Olam xabarlarining programma riyosatchisi Xitoy elchisi Liu Xiaoming bilan o'tkazgan ziyorati jarayonida Sharqi Turkistondagi lagerlar masalasi ustida to'xtalib, o'z muxbirlarining Sharqi Turkistonga bevosita borganligi va rayonda necha yuz minglagan, hatto million atrofida kishining hozir tutib turish lagerlarida tutib turilayotganligini so'raganda, Xitoy elchi uning so'zini inkor qilib, bu rost emas. Xinjiang degan Xitoyning eng chong o'lkalaridan biri. U yerda kishilar farog'atning payzini surayotdi deb javob bergan. Riyosatchi uningdan davomliq tutib turish lagerlarida qancha kishi tutib turilayotdi deb qayta so'raganida, Liu Xiaoming javoban ularning tutib turish lagerlari emas, tarbiyalash markazi deb ataydiganligini, buning terrorlikning oldini olish uchun qilingan tadbir ekanligini, Xinjiang degan terrorlikning qurboni deb gapni yo'rg'ilatgan. Riyosatchi darhol ekranda qo'yilayotgan Korli poyezd stansiyasida putqo'llari kishanlangan, ko'zlari qora lati bilan bog'langan holda yutkilayotgan Uyg'urlarning videosini ko'rsatib turib, siz bu o'g'rilarni qayta tarbiyalash markazi deysiz. Bu kishilar ko'zlari bog'langan va kishanlangan holda apmengilgan. Bu kishilar bundaq tarbiyalash markazlariga o'zlari xolib boramdi deb so'ragan. Liu Xiaoming bo'lsa bu ko'rinishning qayta tarbiyalash markazlari bilan aloqasi yo'qligini, buning turmadagi mahbuslarning yutkilishiga oid ko'rinishligini va bu tadbirlarning maqsadi davlat jamiyat bexatarligini kapolatga ega qilish. Bu degan Birlashgan Davlatlar Tashkilotining terrorlikdan saqlanish siyosatlarining bir qismi deb ko'rsatib, bu o'rinlarda kishilarning terrorlik, asabiylik ideyalaridan uzoqlashib, kasb o'rganib jamiyatga chiqadiganligini ta'kidlagan. Halbuki uning bu so'zlari chet ellardagi Uyg'ur vaziyatini kuzatuvchilarining kuchli tanqidiga uchrab, Twitterda buningga qaytirgan inkaslarida Xitoyning amdi paketlarni yushirib bo'lolmaydiganligini va bu amaldorlarning bundoq so'zlarining ularning kelgusida adolat oldida kishilik huquqni dafsanda qilishga yantoyoq bo'lish jinoyati bilan sotlanishi uchun muhim paket bo'lib qoladiganligini eskartdi. 28 sentyabrda Olmuta shahridagi Do'stlik uyida ulug' mutafakkir, olim va shoir Yusuf Sajibning 1000 yilligiga bag'ishlangan xalqaro ilmiy muhokama yig'ini ochildi. Yusuf Sajib ijodiyatining dunyo turk madaniyatiga qo'shgan tuhfasi temasida Qozog'iston Uyg'urlarining Cumhuriyetlik etno madaniyat markazining Olmuta shaharlik sho'basi tomonidan uyushtirilib, ziyolilar, jamiyat arboblari, qozoq,
o'zbek, tatar, Ozarbayjon, boshqurt xalqlar vakillari, o'qituvchi-o'quvchilar, yurt jamoatchilik aktivlari qatnashgan. Mazkur yig'inga Olimlar kengashining raisi, biologiya fanlarining doktori Ma'sumjon Milov riyosatchilik qildi. Jurnalistika akademiyasining raisi Sag'inboy Qo'ziboyev Uyg'ur xalqining tarixida cho'nqur iz qoldirgan Qaraxoniylar davlati davrida yashagan Yusuf Qasojib va Mahmud Qashqariyning qadimiy madaniyat egisi bo'lgan Uyg'ur millatining yorqin vakillari ekanligini bildirdi. U Yusuf Qasojibning Qutatqo'bilik dostonining nasri yashmasining Kiril yiziqida nashr qilinishini tarixiy voqea deb atab, Qutatqo'bilikning bugungi jamiyatdagi roli, tarixiy va adabiy yodgorliklarni qayta nashr qilish va ularni targ'ib qilishning mohiyati haqida o'z fikrlarini o'ttirg'a qo'ydi. Shundoqli yig'in ahli Yusuf Qasojibga o'xshash buyuk namoyandalar merosining tarbiyaviy ahamiyatini, ularning ismlarini abadiylashtiriishning muhimligini alohida ta'kidladi. Shavkat Umarov o'zi boshqarayotgan maktabdimi buningga ko'p ahamiyat berilib, yaqinda Mahmud Qashqariy nomidagi Uyg'ur tili va adabiyoti laboratoriyasining Yusuf Qasojib nomidagi maktab kutubxonasining ochilganligini xabar qildi. Turkiya Tashqi ishlar ministrligidan e'lon qilingan yozma bayonotda turkiy tilida so'zlashadigan davlatlar hamkorlik kengashining qurilishiga doir Nahchivon ahdnomasining 2009-yili 3-oktyabrda imzolanganligi eskartildi. Ahdnomaning Turkiya, Ozarbayjon, Qozog'iston va Qirg'iziston o'rtasida imzolanganligi va xotira yilining har yili turkiy tilida so'zlashadigan davlatlar hamkorlik kuni sifatida alohida tabriklanib kelayotganligi ta'kidlandi. Bayonotda 10-navbatlik xotira ila tabriklanayotgan turk tilida so'zlashadigan davlatlar hamkorlik kuni 15-oktyabrda Ozarbayjonning poytaxti Bokuda o'tkaziladigan Turk kengashining 7-navbatlik rahbarlar yig'iniga O'zbekistonning to'liq a'zo sifatida qatnashishi, shundoqli Turk kengashi Yevropa ishxonasining faoliyat boshlashiga shohid bo'layotganini, birlikning texmi kuchayotganligi, o'tgan 10 yillik mezgilda Turk kengashining sistemalik organlashishi uchun muhim qadamlarning tashlanganligi alohida ta'kidlanib, kengash bilan hamkorlik ichida birlik xizmat qilayotgan turk tilida so'zlashadigan davlatlar parlament a'zolari gavdasi, Xalqaro turk kulturi va madaniyat tashkiloti, Turk akademiyasi, Turk kulturi va merosi fondi jamiyati, shundoqli Turk kengashi o'rtaq sanoat uyushmasi qatorliq tashkilotlar orqali a'zo davlatlar o'rtasidagi munosabatlar texmo keng puxta asosga ega bo'lganligi, do'st va qarindosh turk jumhuriyatlarining o'rtaq tili, o'rtaq tarixiy va kulturdan kuch olgan Turk kengashi Yevroosiyoning tinchligi, muqimligi va bayoshatligi uchun muhim tuhfalarni qo'shni nishon qilgan holda kelgusiga qarab ilgarilayotganligini ta'kidlagan. Xabarlarimizni ko'rguninglarga rahmat. Ko'rishgacha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.